O'sha men turmushga chiqa olasizmi? Ketchingiz ham yoki problemada yoki jigarim. Voy, qo'yib yuboring. To'g'risini aytsam, men anu birovni haqqiga yeb ichish bor-ku. Zo'rda. Aka, to'g'risi men o'zi boshqa maqsadga kelganman. Nima maqsad? Maqsadga yetding tezroq men vaqtim bo'ldi. Bo'ldi aka. Bitta iltimosim bor aka sizga. Nima iltimos? Sal asabiyroqmisiz? Aytmaymi? Yo'q, bemalol aytavering, asabiy. Hozir anu sizga bitta odamlar ham bordek xijolat bo'lyapman aka sal. Yo, bemalol aytavering. Anu hozir ko'chada bilasizmi? Yaxshi qizlar kamayib ketgan-ku. O'sha men turmushga chiqa olasizmi? Menga turmushga chiqishimdan ko'ra hozir taqaman. Ya aka, men erkak kishiman. Ha? Men erkak kishiman. Men ham erkak kishiman. Yo'q, bo'ldi, tushundim. Siz yaxshi bola deb eshitdim-da men. Ha, ikkinchi. O'shanga biza ham modadan qolmaylu. Modadan qolmaylu. Qolganlarga o'xshab. Ha, qolganlar tipa hozir shunaqa qilyapti, erkak. Men sizga Dyson olib beraman. Yo, ular urdirib yurasiz, siz urdirib yurmaysiz-ku, urdirib. Yo'q, men urdirib yurmayman. Astag'firullah aka, men toza bo'laman. Просто yaxshi qiz qolmagandan o'sha bolalarga variant berishni boshladi-da, to'g'risi. Men o'zi aka maqsad, eng katta maqsadim o'zi polni. Anu qanaqa suyizdan ichmasam bo'lmaydi aka. Anu birovni haqqi yomon zo'rda aka. Anu to'g'risini aytsam, qolganlarga o'xshab yoshlarni ongini zaharlash kerak-da. Menga turmushga chiqsangiz aka, xudo xolisa Tailandga olib boraman. Dubaylarda birga aylanamiz. Bitta tashingiz mana shu bir sekundda ham qo'shig'ini ham videosini chiqarib beradi. Buni opa-dodasi qila olmagan joyi bor. Bunda bosib turamiz chizuvcha bilan R O U N D deb bitta tashlaysiz. Любой videoyingizni tam kimdir отчетni so'rab qoladi-yu sizdan. Любой videoyingizni кружочек qilib beradi. Uni nomi Sovet Insta bot. Ketchingiz ham yoki problemada yoki jigarim. Voy, qo'yib yuboring.